Stadion DOSAAF'dan katta kvartira chiqarib qo'yacakman. Toza дом lar, yurtdoshlar, законный, шикарный remont etilgan. Oxirigacha ko'ringlar videomizni, pushaymon etmaysizlar. Так, bu yoqda 4-mikrorayon bo'ladi, bu yoqda stadion, bu yoqda DOSAAF, bu yoqda Sahara, bilasizlar, место вообще шикарный, mashinadan muammo yo'q, mashinalarimiz ham yurib turibdi. 5 avtobus ham o'tadi bu yerdan. Так, 3-etajda 104 kvadrat metr kvartiramiz. Sotuvda, yurtdoshlar, шикарный joy. Hovli joydan kam emas, yurtdoshlar. Yetib kelsa ko'rib chiqamiz. Yaqinlar joyimizga ham yetib keldik. Bismillahirrohmanirrohim. Обзор imizni boshlaymiz. Kirganda yana ko'rib turibsizlar, katta dalan 9 6 metr ekan bir, 1009 1006. O'ng tarafda yana мягкий mebellarimiz joylashgan. Hamma yerimiz atachenta tuzatilgan, yurtdoshlar. Kombinatsiyada ramka tashlab ishlangan. Chap tarafimizda раковина larimiz joylashgan и прихожка zonamiz. Потолок larimiz подсветка li gipsokardon bilan ishlangan, galogenlar qo'yilgan yana. Bu yoqdan bir lyustra, bu yoqdan katta lyustralar qo'yilgan, high-tech stilda. Bu yog'imiz ham ramka tashlab ishlangan, bralar qo'yilgan, гребенка lar qo'yilgan. Hamma narsamiz стильный, bir-biridan yarashib turibdi. Bu yoqda ikki oynamiz bor, то есть bu yoqda bir eshik, balkon katta, yo'l tarafga qarab, bu yoqni ochib o'tiramiz endi. Bu yoqda oyna. И Avalon firmani inverter konditsionerlarimiz bor. Oyog'imiz tegi laminat etilgan, ustidan qimmat ipak g'alla to'shalgan, yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringiz yana hamma yerimiz dekorativga. Bu yoqda yana зеркало larimiz ham taxlab qo'yibdilar. Xonalarimiz ham alohida alohida, yurtdoshlar. Televizorlarimiz ham гребенка tashlab ishlangan, ustidan panellar tashalgan. Bu televizorimiz ham 55lik, 65lik qoladi. Kattalar спальня si круговой обой bor, потолок larimiz натяжной, shkaflarimiz, mebellarimiz bular qoladi, кровать larimiz. Bu ham g'alla to'shalgan, timolar formada. Ana radiatorlarimiz bor bu yerda, yurtdoshlar. Межкомнатный eshiklarimiz hammasi high-tech stilda. Minimalizm stilda desak ham bo'ladi buni. Mide demidon narsalar ishlatilgan bu yerda, yurtdoshlar. Лишний naqsh paqsh degan yo'q. Bu yerimiz ham спальня, shkafimiz joylashgan yana devording bo'lib, аккуратный etib tuzatilib turibdi. Shu daraja zo'r tuzatilgan. Oyna radiatorimiz bor. Bu yerimiz laminat, yurtdoshlar. Bu yoqda кухня miz. Кухня miz ham keng, просторный. Кухня mebellarimiz yana high-tech stilda Avalon firmani kirmashinlari bor. 7 kilolik ekan, 1200 оборот li yaxshi qilib. Kafel urilgan fartuk atib, вытяжка larimiz, gaz plitalarimiz bor. Mebellarimiz ham yaxshi qilib qo'yilgan, yurtdoshlar. Suv, свет, gazdan muammo yo'q. Bu холодильник ni o'rnina boshqa холодильник qo'yib beradi, yurtdoshlar. Bu yoqda котёл larimiz joylashgan yana. Котёл и boylerlarimiz joylashgan, водонагреватель lar. Санузел imiz круговой kafel, boyoqlarimiz terak матовый kafel, раковина larimiz, unitazlarimiz ham цельный xili. Vannamiz katta xili qo'yilgan, окошка miz ham tashalgan. Сушилка larimiz ham bor. Joyni ko'rdingizlar, yurtdoshlar, ventilyatsiyalar ham ishlab turibdi. 104 kvadrat metr bo'ladi. 3-etajda место zo'r, вообще шикарный lokatsiya. Yana bir xato yana ko'rib beringlar. Bahosiga keladi bo'lsak, 650 million so'm ustida kelishaman dedilar. Bu yerimiz 9-6 aytib o'tganimizdek, hamma vaji qoladi. Bir холодильник ni almashtirib beradilar. Asa danışaram tarqatinglar, yurtdoshlar, подписка etmanglar, bosib qo'yinglar, layk bo'lsa so'rab qolaman, sog' bo'linglar, baxtli.